kechagi suhbatimizni e, bir qismida ayollar huquqi to'g'risida ayollar bilan erkaklar o'rtasidagi munosabat ayol jamiyatda qaysi maqomda erkak jamiyatda qaysi maqomda degan suhbatni tafsilotini e, gaplashsak deb savol berdi do'stmat akamiz bugun shu haqida qisqaroq bir gaplashsak edi keyin inshaalloh mavzuga aloqador savol javoblar ham qilamiz ho'p islom Iı, dini bizlarga alloh subhanah va taolo tomonidan yuborilgan paytida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ilk vazifalari birinchi vazifalari insonlar orasidagi tabaqalanishni to'xtatganlar barham berganlar bir birinchisi shu yo ayuhannas qulu la ilaha illalloh ho'y insonlar la ilaha illalloh denglar bo'ldi kim la ilaha illalloh desa muhammad rasululloh desa bo'ldi tamom inson uni taqvosi o'zi bilan olloh o'rtasidagi munosabati shunga o'xshagan narsalar bilan olloh bilan o'rtasidagi maqomi olloh biladi lekin biz insonmizmi hech kim bir biridan ustun emas ustunlik xizmatda bo'ladi kim shu xalqqa ko'proq xizmat qilayotgan bo'lsa o'sha xalqni orasida e'tiborga loyiq odam bo'ladi kim dangasa bo'ldi dangasa bo'laveradi xalqqa bo'layotgan xizmati ko'pchilikka yetkazayotgan manfaati bilan odamning bahosi bilinadi shuning uchun payg'ambar alayhissalotu vassalom jamoat bilan o'tirganlarida u paytlarda e, ya'ni reklama orqali tanishishni iloji yo'q rasulullohni ziyoratlariga quloqma quloq kulağı eshitib kelardi odamlar o'sha şey kelgan odamlardan bir katta jamoati keldi kelsa bir guruk o'tirishibdi bir odam ularga xizmat qilib o'tiribdi bir odam ularga xizmat qilyapti ovqat beryapti xullas xizmatini qilyapti shunda haligi odam elchi aytdiki man sayidul qavm dedi sizlarni ichinglardagi sayyid kim sayid degani xo'ja degani xo'jayininlar boshlig'inglar kattanglar kim dedi deganda payg'ambar alayhissalotu vassalom o'sha xizmat qilayotgan zot rasululloh edi aytdilarki sayidul qavm dedilar bu jamoatni ichidagi sayyid ularga xizmat qilib turgan dedilar o'zlarini aytdilar va bu maqol bo'lib qoldi siz bir qavmni jamoatni sayyidi shu jamoatni ichida obro' e'tiborli bo'lmoqchimisiz asli bui bu niyatda emas sizga tavozu bilan xalqqa xizmat qilishni o'zi kifoya qiladi hech kim sizni tanimasa ham sizni xalqqa xizmatingizni o'zini alloh taolo mukofotlaydi hech kim ko'rmaydi ba'zi xizmatlarni masalan juma kuni bo'lib qolsa yigitlar keladi hech kim aytmasa ham kilamlarni oladi masjidlarni supuradi sidiradi u yoqqa bu yoqqa qaraydi hech kimdan uni rahmatini ham kutmaydi ana shu bolalar ana shu yigitlar qavmni sayyidi shular qabristonda ish bo'lib qolsa darrov hamma ish tashlaydi yugurib boradi xalq xizmat yo'llarda ish bo'lib qolsa yugurib boradi masjid qurilish yugurib boradi qayerda xizmat bo'lsa labbay to'y to'ychuqda ham shular eng ya'ni kerak o'ringa turib oladi ana shuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rgatdilar bo'lmasa teng insoniyat payg'ambar alayhissalotu vassalomga birinchi ergashganlar ana shu huquqlari poymol bo'lgan odamlardi bilol huquqi poymol bo'lgan bechora edi qora tanlik edi nasab hech narsasi yo'q edi na qo'lida puli hech erki ham yo'q edi qul edi uni egasi xohlagandek qiynab xohlagandek ezib xohlagandek tazyiq qilardi mana shu tazyiqlarni natijasida hurlikni erkinlikni e'tiqodiy erkinlikni islomda ko'rdi va musulmon bo'ldi xo'jayin qarang o'sha paytdagi siyosiy e, vaziyatni qarang xo'jayin qo'l ostidagi odamning e'tiqodiga ham xo'jayinman deyapti nimaga san musulmon bo'lasan mandan besaro deyapti bilolga qaytasan dindan deyapti yo ya, qaytmayman deyapti uryapti qaytmayapti qiynayapti qaytmayapti cho'lga yotqizib qo'yib ustiga tosh bosirib qo'yyapti qaytmayapti nimaga <laughs> <laughs> e'tiqod erkinligini islom olib keldi insonni erkin o'zini his qilishligini inson bo'lib tug'ilganini birinchi bo'lib eslatgan zot rasululloh bo'ladilar shuning uchun odamlar masalani juda toraytirib oladida mavlid esa rasulullohni tug'ilishlari haqida gap ketsa mavlid bidat mavlid bid'at deyaveradi vo'y san islomni mohiyatiga qara rasulullohning dunyoga kelishlari insoniyatning qaytadan tug'ilishi hisoblandi ungacha inson huquqlari degan narsa oyoq osti edi kecha bir baytda aytib berdim turklarni mashhur shoiri o'sha davrni xitob qilganda aytadi nabiy sollallohu alayhi vasallam kelgan paytlarida zulm haddidan oshgan edi favzo butun nofoqu sarmishti zaminin solg'indi butun sharqi yiqqan tafriqa dardi degan o'sha davr kelgan paytida butun dunyo anarx anarshni ostida edi oyoq osti edi kim boy bo'lsa kuchli bo'lsa odam kim puli bo'lmasa odam emas shunaqa edi <laughs> zulm shu darajada oshib ketgan ediki e, sirtlonlari kechmishdi bashar yirtichilikda dissizmi bir inson uni qardoshlari yerdi shunaqa degan zulm shu darajada oshib ketgan edi odamlar sirtlon qoplondan ham vahshiylashib ketgan edi birodarni tishi yo'qmi tishi bor uni yerdi ya'ni puli bor odam yonidagi odamni yerdi shunaqa zamon edi payg'ambar alayhissalom keldi dunyoga nur keldi inson huquqlari qaytadan e, ya'ni ko'rila boshlandi bu ham inson deb munosabat boshlandi ayollar masalasi mutlaqo oyoq ostida edi ayolni odam deyishmas edi de. bu arab jazirasidagi e, holatniki hamma biladi eshitgan ko'rgan biladi juda yomon edi ha boshqa din vakillari ularga kitob nozil bo'lgan nasroniylar ayollar haqida majlis o'tkazishgan ekan saбор majlisning ya'ni mavzusi nima ayol odammi odam emasmi degan mavzu ayol odammi odam emasmi shunga uch yuz oltmishta odam yig'ilgan mashhur poplar rohiblar o'sha paytning papalari yig'ilgan majlis hammasini ro'yxati bor tarixda kitobda turibdi o'sha ro'yxatga kirishib shu masalani bahs qilishgan ahli kitoblar nasroniylarni ichida shunaqa bo'lib ketgan ayol odammi odam emasmi majlis nihoyasida nima bilan yakunlangan xulosa protokol oxirida ayol odam emas ayol erkaklar uchun yaratilgan alohida bitta hayvon deyishgan yahudiy dinidagi odamlar ayolni agar uzrli bo'lib qolsa odam o'rnida qo'ymasdan ho' chekkaga oliborib bitta patakka o'rab o'sha joyda qimirlamay o'tirasan deyishgan yani. kosa ushlatishmagan qozon ushlasa harom qozon ko sindirib tashlashgan ayolga odam o'rnida qaralmagan payg'ambar alayhissalotu vassalom kelgan muhit o'sha siyosat shunaqangi odamlar sirtlonlardan oshib ketgan edi sirtlon orqada qolib ketgan edi odamni qarab man shunaqa vahshiy odam ko'rmaganman derdi sirtlon payg'ambar alayhissalom kelganlarida ayol ayol nomus hisoblanardi nomus chunki urushlar bo'lib turadi janglar bo'lib turadi ayol ot minolmaydi qilich ko'tarib jang qila olmaydi shuning uchun bu ayol oilada ortiqcha qaralardi meros ololmas edi qiz bola tug'ilsa erkak ko'chaga chiqib farzand ko'rdim deyolmas edi de, o'rtoqlariga birinchi bo'lib xotinini e, tana qilardi xotinni tana qilardi asosan birinchi tug'ilgan bola qiz bo'lsa ko'milardi birinchi tug'ilgan qiz kız. keyingi qizlarga mayli deyishardi birinchi tug'ilgan qiz bo'lsa uni ham bitta alohida qabila bor edi o'sha qabila ko'mar payg'ambar alayhissalotu vassalom kelib bu ishni to'g'ri emasligini aytdilar ba'zilar aytadi biz uni maqolasini ham qilgan edik hadrati umar roziyallohu anhu haqlarida bir hikoyani keltirishadi ko'p da'vatchilar o'zlarini va'zlarida buni aytadi hadrati umar roziyallohu anhu aytarmishlarki mish bu man ikkita narsani eslab biriga kulaman biriga yig'layman derkanlar kuladiganim xurmodan xudoy yasab olardik safarga chiqsak xudoyimizni o'zimiz bilan oliolardik xurmoni xurmodan yasardik keyin qornimiz och qolsa o'sha xudoyimizni yeb qo'yardik shunga kulardi keyin meni bitta qizim bor edi o'sha qizimni olib borib ko'nganman soqollarimdan ushlab turib jon bergan o'shani eslasam yig'layman degan ekan deb rivoyat keltirishadi asli bu rivoyat sahih emas bizni sahih to'plamlarni birortasida bu haqida gap yo'q ibn kasirni tafsirida umar degan odam haqida gap bor lekin hadrati umar roziyallohu anhu emasbu bu hodisa bo'lgandir ya'ni mantiqan o'sha vaziyatdagi o'sha siyosiy ijtimoiy holatdagi odamlarning ya'ni fikri dunyo qarashi shunaqa ekanligi ma'lum bundan bilamiz bo'lishi mumkin lekin umarga tegishli emas bu gap buni bir qancha dalillarni keltirganmiz bitta eng kuchli dalil bir odam kelib payg'ambar alayhissalotu vassalomga sahih rivoyat bu imom e, imom muslimda kelgan adashmasam kelib payg'ambar alayhissalomga aytadiki man deydi johiliyat paytida deydi to'qqizta qizimni ko'mganman deydi o'ta de, johil ekanda to'qqizta qizi tug'ilgan kitriklarini ko'mgan tasavvur qilyapsizmi u paytdagi johiliyatni eslaysizda hozir a e? eslaysizda odamlar shunaqa bo'lgan ekan uchta bolasini to'qqizinchi etajdan tashlab yubordi bitta xotin johiliyatmi shu qolishmaydi johiliyat islom nima uchun xitobi yangilanib turaveradi chunki inson faktori o'zgarmaydi ming taraqqiyotga erishsin undagi his tuyg'ular o'zgarmaydi o'sha johiliyatda to'qqizta bolamni ko'mganman dedi payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilarki to'qqizta tuya so'y bunga dedilar o'zi asli to'qqizta qul ozod qilib yubor kafforat uchun dedilar qullarni ozod qilishlikka targ'ib qilyaptilar deganda aytdiki meni qul ozod qilishga pulim yo'q lekin tuyalarim bor dedi to'qqizta tuya so'yib so'yior shuni anaqasi kambag'alga dedilar u odam ketdi shu to'qqizta tuyani so'yib kafforatiga shu ke, ishni qildi mana shu rivoyatni kim rivoyat qilgan ki hadrati umar rivoyat qilgan mana shu hadisni o'rnimi o'rni agar umar shu ishni qilganda edi aytardi rivoyat qila turib keyin man ham bitta tuya so'yib yubordim bitta qizimni ko'mganimga derdi sahih rivoyat u gap yo'q yo'qmi demak hadrati umarga nisbatan tana bu farazan u ishni mobodo qilgan bo'lsa ham johiliyat paytidagi qilgan ish islom bilan nima bo'ladi yuviladi u kishiga tana qilolmaydi lekin biz sahobalarni himoya qilishlikka e, vazifador bo'lishimiz kerak ular himoyaga muhtoj emas biz muhtojmiz chunki sahobalarga otilgan tosh dinimizga otilgan tosh hisoblanadi ularga gard yuqtirmaslikka harakat qilish kerak gard yuqtirmaslik kerak chunki atrofingizda hali chiqadi abu hurayrani haqorat qiladiganlar muoviy roziyallohu anhuni haqorat qiladiganlar oishani haqorat qiladiganlar umar roziyallohu anhu ajmaillarni haqorat qiladiganlar chiqadi bularga e, imkon bermaslik kerak payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalom qiz farzandni ayolni inson ekanligini aytdilar sahih hadisda aytdilarki e, an nisau yoki al maratu shaqoiqur rijal dedilar ayol erkaklarning tug'ishgani tuğuşkeni dedilar tug'ishganimiz teng biz bilan u ham besh vaqt namoz o'qib u ham ro'za tutib u ham taqvo qilsa unga ham jannat va'da qilindi jannatdagi maqomlarda sizni bizdan baland turgan ayollar bor va islomga birinchi bo'lib iymon keltirib joniyu molini fido qilgan zot kim hadicha kubro roziyallohu anho onamiz mo'minlarni onasi birinchi bo'lib iymon keltirgan ayol islom ayoliga shunaqangi ahamiyat qaratgan va yer yuzida musulmon bo'lgandan keyin Nabi sallallohu alayhi va sallamdan keyin ajr ma'nosida hadichatul kubroga yetadigan odam bo'lmaydi nimaga undan keyingi hamma uning izdoshi hisoblanadi hadicha onamizga savob boraveradi birinchi ishga u kishi e, nomzod bo'lgan mualliflik huquqi u kishiniki qayerda bo'lsa ham biz musulmon bo'lsak bizni islomimizdan u kishi nasibador bo'laveradi ayol ustun turadi hadislarda payg'ambar alayhissalomdan hadis bora hayit namozidan tushib ketayotganlarida ayollar aytishdi yo rasululloh bizga ham alohida xutba qiling dedilar payg'ambar alayhissalom ayollarga alohida xutba qildilar taqvo qilinglar aollohdan qo'rqinglar jahannamni ko'rdim man juda ko'pchilik ayollar ekan dedilar shunda ayollar nima sababdan ya rasulalloh deyishdi ko'pincha eringlarga nonko'rlik qilasizlar eringlarga noshukurlik qilasizlar va la'nat aytasizlar huda behudaga la'nat aytaverasizlar bundan sabab mana shu sababdan dedilar nima qilaylik sadaqa qilinglar dedilar mana shu hadisni keltirib ba'zilar mana ayollarga nisbatan islomda nima bor deydi kamsitish bor <laughs> deydi e to'xta bu hadisni atroflicha o'rgan nafaqat jahannamda ayollar ko'p bo'lmaydi jannatda ham ayol ko'p bo'ladi shu hadisni muqobili ham bor <laughs> inshaalloh alloh hammamizga jannat nasib qilsin hammangizni dunyoda eplolmasangiz ham jannatda ikkitadan xotiningiz bo'ladi hammaga bitta o'zingizni xotiningizni yoniga bitta xotin nikohlaydi alloh taolo ayol ko'p bo'ladi to'rtta xotinlilar to'rtta bo'ladi jannatda ham ayol ko'p bo'ladi ayollarni huquqlari to'g'risida islom juda ko'p vazifalarni qo'ydi kecha ham aytdik buni ayol hech qachon hech qachon ko'chada qolib ketmasligi kerak ki agar islom ta'limoti islom nazariyoti axloqi bilan axloqlangan jamiyat e, bo'lsa ayol hech qachon xor bo'lmaydi agar jamiyatda kimdir ayolni kamsitayotgan bo'lsa unga islomni aloqasi yo'q u johiliyatdan qolib ketgan narsa u masalan hozir to'y to'chuqlarda qizi borni boshida balosi bor bo'lib qoldida to'g'rimi lekin islom nima degani edi de de, qizi borning boshida jannat bor degani edi de. bir odam turdi ya rasululloh meni uchta qizim bor deganda de payg'ambar alayhissalom shu uchta qizingni yaxshi tarbiyalasang joyiga chiqarsang jannatga e, kirasan dedilar ikkita de bo'lsachi dedi bittasi ikkitaga de ham dedilar bitta bo'lsachi deb so'ramoqchi edik so'rasak unga ham derdilar so'ramadik degan roviy islom qizi borni jannati bor dedi qizingiz bo'lsa demak jannatga nomzodsiz naqd turibdi qizni yaxshi tarbiya qiling o'g'il tarbiya qilayotganingizda o'g'il u o'g'il u bitta bola u qiz tarbiya qilayotganingizda millatni tarbiya qilayotgan bo'lasiz butun boshli jamiyatni tarbiya qilayotgan bo'lasiz shunaqa dedi islom endi qizga nisbatan hozir urf odatlar dedi dedilar mahalladagi gap so'z quda andalar o'rtasida bo'lgan jaholat bilan juda ko'p narsa yuklab yuboriladi to'g'rimi to'yi hammasini shunga yuklashyapti bitta uyni bo'shatib qo'yishib o'sha yerga gilam mebel sebel hamma narsa olib kelishyapti kuyov uyalmasa unga ishton ham olib beryapti kuyovga uyalmay o'shani ishtonini kiyib yuribdi kelinni ishtonini kiyib yurgan ro'molam ham o'rab olsin uyalmasa yangi uylanayotgan yigitlar nomus qilish kerak hech qachon kelin tomonidan hech narsa olmang hech narsa olmang uyat bo'ladi erkak kishiga nomus bo'ladi siz uylanyapsizmi bo'ldi kelinni oling tayyorlang hamma narsani tayyorlaysiz siz tayyorlang ali roziyallohu anhu fotima onamizga sovchilikka borganlar sovchilik pishgandan keyin payg'ambar alayhissalom aliga qarab to'yga bir bormi deganlar o'zim qilib beraman demaganlar qizi otasi payg'ambar alayhissalom fotima zahroni otasi alayhissalom ali sovchi bo'lyapti to'yga puling bormi deyaptilar yo'q u man senga bergan dir bo'ladi deyaptilargi sovut abge olib kel o'shani olib kelyaptilar kimos savdoda sotyaptilar pulini taqsimlayaptilar bor uni olib kel bor buni olib kel bitta ikkita odam to'y anaqi narsa qo'shyapti to'y qilyapti fotima onamizning to'yini hikoyasini ko'rsangiz ozgina narsa bilan to'y bo'lgan ozgina narsa bilan ayolga har doim erkaklar mas'ul safarga chiqishlikda mahram kerak deydi nima uchun kerak mahram nima uchun kerak ayolni kamsitish uchun emas ayolni boshda ko'tarib yurish uchun safarda qiynalib qolsa yonida erkagi bo'lsin mahrami bo'lsin uchun og'ir ishda işte ishlatilmaydi ayolni ayollar o'qitiladi jamiyatga tayyor qilib ta'lim beriladi ayolga u urf odatlarda mana bu e, ba'zi qabilalarda hozir ham bor ayolni o'qitmaydi bu yerda endi ba'zi sabablarni keltiradi ular chunki e, o'qish jarayonlari masalan jadidlar harakati bo'lgan bir paytlar jadidlar harakati haqida kecham oldingi suhbat qilishibdi jadidlarni nima uchun ko'p maqtalgan chunki biz mustaqil bo'lganimizda qanaqadir g'oyaga ehtiyoj tug'ilgan shuning uchun jadidlar kerak bo'lgan lekin tagini o'rgansangiz jadidlarni hammasi boshqa ko'taradigan odamlar bo'lmagan ichida ziyolilar bo'lgan abdulla qodiriyga o'xshagan lekin shularni ham o'rni kelgan paytida yangi jamiyat ya'ni sssr jamiyatiga bolsheviklar jamiyatiga shirin ko'rinish uchun ularga o'sha yangilikni targ'ib qilaman deb bizni millatning an an'anamizni davom ettirib kelayotgan ulamolarga qarshi chiqqan muqoliflar bo'lgan bular ssrni odamlari ularni xo'p xo'plab mullalarga qarshi qo'ygan mullalarni yo'qotgandan keyin o'zlarini ham qirib tashlashgan ayollarni o'qitmaslik kerak degan tushunchani jamiyatni ichidagi johiliyat johil odamlarni gapidan olib islomga ta'na qilishadi yo'q ayollar o'qitiladi mehrobdan chayonda ha mehrobdan chayonda anvarni ayolni oti nima rano ra'no nechta kitob o'qigani yozilgan o'sha yerda avomilni o'qigan zanjoniyni o'qigan mo'zini o'qigan bidonni o'qigan kofiyani o'qigan talxisni e, o'qigan e, bedilni o'qigan e, gulistonni bo'stonni o'qigan deb kelgan nomini ham bilmaymiz hozir biz erkaklar bizni onalarimiz o'sha abdulla qodiriy bayon qilmoqchi bo'lgan ra'noni o'qigan kitobini hozir mullalar o'qimagan ayolga e'tibor berilgan jamiyat ayolni o'qitishlikka qiziqqan chunki ayolni o'qitish okutuş, millatni o'qitish hisoblangan siz bilan biz ko'chada tijorat bilan dehqonchilik bilan ish bilan kasb bilan yuramiz bolani tarbiyasi kimni qo'lida sakson foiz ayolni qo'lida ayol ta'limli bo'lsa keyin boladan bir narsa chiqadi ayolni ta'limi bo'lmasa taqvosi bo'lmasa siz bilan biz uni o'qituvchini o'zi bilan kifoya qildirolmaymiz u sut bilan kiradi bolaga